Kadırdallar, akeler, ükeler, dostlar. Bir orta bana şu kungeç yetifiye insanlarıya, hizmet kılge insanlarıya rahmet etkeni yok. Bu fani dünyaya köngel bergen la. Bugün seni güzel sanırım. Şimdi gelin çoğunlar. Bu çırağı buldun ya. Onu koy buldum. YouTube'daki Aktuz kanalı Yıldızlar Talova. Assalomu alaykum, Aktuz kanaliga xush kelibsiz. Ijtimoiy tarmoqlarda jonli ijro qirolikim degan savol ko'plab fikrlarga sabab bo'lmoqda. Jaloliddin Ahmadaliyevmi yoki Jahongir Otajonov? Bugungi videoda qaysi biri kuchli degan savolga javob topamiz. Sizningcha ikki ijodkordan qaysi birining ijodi sizga ko'proq yoqadi? Kommentariyada yozib qoldiring. Videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman. YouTube'dagi Aktuz kanali Yulduzlar tanlovi. Jahongir Otajonov oxirgi yillarda ijtimoiy tarmoqlar orqali har xil qiliqlar ila muhokamalar markazida bo'lmoqda. Ijodni boshlanish davrida xalq nazariga eng yaxshi san'atkorlardan biri etib gavdalangan bo'lsa, hozirgi kunga kelib esa tanqidlar ostida qolmoqda. Yo mushmisan, yo kechambar, yo anbar ayta olmayman, yo charxmisan, yo chambar daryomisan, yo mush. Voy bilin. Yo mushmisan, yo kechambar, yo anbar ayta olmayman, yo charxmisan, yo chambar daryomisan, yo mamish. Bugungi qahramonlarimizdan yana biri Jaloliddin Ahmadaliyev san'at sohasida bir necha rekordlarni yangiladi. Qisqa fursat ichida katta sahnalarda qo'shiq kuylashga musharraf bo'ldi. Jaloliddin Ahmadaliyevning biror bir qo'shiqqa ishlangan klipi televideniyada efirga uzatilmagan, faqat ijtimoiy tarmoqlar orqali bugungi mashhurlik darajasiga erishgan. 13 ta musiqiy jamoadan tashkil topgan Jaloliddin Ahmadaliyevning yaqinlari doimo qahramonimiz bilan birga. Shu jumladan Jahongir Otajonovning musiqiy jamoasi ham 10 ga yaqin insonlardan tashkil topgan. Jahongir Otajonovning bugungi kundagi qiliqlari jinnilikmi yoki PR-mi? Sizningcha bu qiliqlar Jahongir Otajonovga yarashadimi? Izohlarda o'z fikringizni yozib qoldiring. Mana ikki ijodkorning hayotidan bir shingilini tomosha qildik. Sizga ham yana o'sha savol. Ikki ijodkordan qaysi biri kuchli? Kommentariyada yozib qoldiring. Bizdan uzoqlashmaslik uchun obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Eng so'nggi yangiliklar hali oldinda. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana bu safargi juda ham jiddiy video murojaatim Jaloliddin Ahmadaliyev degan qo'shiqchi bolaga. Men bu bolani har bitta aytayotgan qo'shig'ini ham, konsertini ham, har bitta qadamini ham bundan buyog'iga nazoratga olmoqchiman. Chunki 2022 yil mana bir nechta qo'shiqlari hit bo'ldi. Mana 22 yilni eng popularni qo'shiqchisi bo'ldi desak ham bo'ladi. Lekin chiqib birorta bastakoriga, birorta shoiriga birorta mana shu kungacha yetgan insonlarga xizmat qilgan insonlarga rahmat aytgani yo'q. YouTube'dagi Aktuz kanali Yulduzlar tanlovi.